Assalomu alaykum va rahmatulloh, qadrdonlar. Makka Mukarramada yoki Madinai Munavvarada xurmo olaman deganlar, agar magazinlardan, bozorlardan olishga ulgurmagan bo'lsangiz, Bin Davud degan magazinlar tarmog'i bor. Ko'chadagiga nisbatan ozgina qimmatroq bu xurmolar, lekin ichida qurtlagani, achigani, chirigani, o'qlangani bo'lmaydi. Hammasi rostakasimiga kafolatlisi. Hozir man bulardan so'radimki, haqiqatdan Madina oblastida o'sgan ajva xurmosini ko'rsat desam, ishchilar kelib, tamru ajva, mana tamru ajva, mana shuni ko'rsatishdi. Mana shuni haqiqatda Madinada o'sgan, Madina shahrida emas, Madina oblastida yetishtirilgan xurmo deb aynan shuni ko'rsatishdi. 66 riyol ekan, 800 gramm ekan mana shuni ichida. Buyog'i вкус ingizga qarab hamma turdagi xurmolar bor. Mana bu yerda xurmo sirkasi deydimi yoki nima deydi bularni, o'shanga o'xshagan narsalar deymiz. A bu yoqda xurmodan tayyorlangan shirinliklar. Nima uchun bu yerdan olinglar deyapman? Sababi bu yerda срок i o'tmagan, tekshirilgan, ichida haqiqatdan ham sifatli narsalar bo'lganligi uchun. Man o'zim ham goh gohida shu joydan xurmo olib turaman, lekin har doim emas, sababi bozorda arzonroq. Bu yerda sifatli narsa olasiz, lekin ozgina qimmatroq.